Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Betakror yurtimizda barqaror jamiyatni va bardavom taraqqiyotni ta'minlash barchamizning bosh maqsadimizdir. Davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish kiritish va tashkiliy chora-tadbirlarni amalga oshirish yuzasidan konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan joriy 20-iyunda bo'lib o'tgan uchrashuvda xuddi shunday ta'kidladi. Prezidentimiz bugun xalqimizni ana shunday buyuk maqsadga erishishda o'zaro birdamlikka va hamjihatlikka chaqirdi. Yurtboshimiz uqtirganidek, xalqimiz siyosiy huquqiy tafakkurining yorqin ifodasi bo'ladigan yangilanayotgan konstitutsiyamizga tayanib, yangi O'zbekistonni albatta birgalikda barpo etamiz. Kuzatib borayotganingizdek, konstitutsiyaviy komissiya tomonidan birinchi bosqichda konstitutsiyani o'zgartirish bo'yicha takliflar qabul qilindi, jamlandi va tahlil qilinyapti ayni paytda. Konstitutsiyaviy komissiya takliflari asosida ishlab chiqilayotgan loyihalar parlament qonunchilik palatasiga taqdim etiladi. Shu munosabat bilan konstitutsiyaviy komissiya faoliyatining birinchi bosqichi yakuniga yetdi. Ikkinchi bosqich parlament tomonidan ishlab chiqilgan yangilangan konstitutsiya loyihasini umumxalq muhokamasida ko'rib chiqish. Bunda demokratik yondashuv konstitutsiyaning yagona manbai muallifi xalqdir degan tamoyilga to'la mos keladi. Uchinchi bosqich umumxalq muhokamasi natijasi maromiga yetkazilgan konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini referendum o'tkazish yo'li bilan qabul qilish. Bu jarayonlar haqida so'z yurish maqsadida studiyamizga konstitutsiyaviy komissiya a'zosi, Oliy Majlis Senatining Fan, ta'lim, sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi raisi Odiljon Karimovich Yeminov. Odiljon Karimovich, dasturimizga xush kelibsiz. Odiljon Karimovich, aynan muhokamalar asnosida uchrashuvda fan, ta'lim, sog'liqni saqlash yo'nalishlariga davlatimiz rahbari bir qancha bir takliflarini ilgari surdilar. Qolaversa, kelib tushayotgan takliflar ichida aynan sizning yo'nalishingizga oid bo'lgan bir juda ko'plab bir fikrlar bor, xalqimizning xohish irodasi bor. Davlatimiz rahbari mana shu muhokamalar paytida, uchrashuvda bir ajoyib gapni gapirdilarki, inson davlat va jamiyat uchun maqsadga erish vositasi emas, aksincha ana shu maqsadning bosh mazmuni va manbai hamda eng oliy qadriyati bo'lishi kerak degan bir fikrni ilgari surdilar. Bu fikr qay darajada bir xalqimizni ko'nglidagidek qolaversa demokratik bir tamoyillarga to'la mos keladigan bir fikr deb e'tirof eta olasiz. Konstitutsiyaga nimaga o'zgartirish kiritishimiz kerak? Darhaqiqat hozirgi siz aytgan ana shu tamoyil, ya'ni davlatni ustun mavqe emas, aksincha davlat o'sha xalqqa xizmat qiluvchi manba ekanligini konstitutsiyada muhrlashimiz eng bugungi kundagi zarurat ekanligiga alohida e'tiborni qaratdilar. Bevosita bizga yo'nalishga aytadigan bo'lsak, o'zlarini ma'ruzalarini boshlashdan avval eng katta masalalardan bittasi bu sog'liqni saqlash va ta'lim masalalarini qator qilayotgan o'zgarishlarimizni, yangiliklarimizni konstitutsiyada muhrlab qo'yishimiz, o'zini ifodasini topishiga imkoniyat yaratishimiz kerak degan fikrni ilgari surdilar. Bilasizmi, agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, davlat rahbari aytganlarki, qonunlarni ishlab chiqishda to'g'ridan to'g'ri amal qiladigan qonunlarni qabul qilishga erishishimiz kerak. Umumlashgan holda. Yoki haligi oddiy odam tushunishi juda ham qiyin bo'lgan, yoki bir-birini takrorlovchi, yoki bir-biriga hattoki zid kelib qoladigan normalari mavjud bo'lgan qonunchilik juda ham keng tarqalgan edi. Shuning uchun to'g'ridan to'g'ri ishlashligi, demak, haligi bitta qonunda ana shu odam bilim olmoqchi bo'ladimi, sog'liqni saqlash masalasi bo'ladimi, yoki oddiy investitsiya jalb qilmoqchi bo'ladimi, kredit olmoqchi bo'ladimi va hokazo masalalarida o'sha bitta qonunda hamma narsa jamiljam bo'lsin. Odam shunday o'qiganda, ha, mana bunga huquqim bor, mana bu joyda majburiyatim bor degan narsani qonun ko'rsatib turish kerak degan fikrni ilgari surganlar. Endi xuddi shu narsani endi konstitutsiyaga kiritishni taklifini ilgari suryaptilar. Ya'ni konstitutsiya to'g'ridan to'g'ri ishlaydigan. Odamlar konstitutsiyani o'qiganda nima huquqi bor, nima majburiyati bor? Qanday unga imkoniyatlar berilyapti bu davlatda? Qanday uni kelajakdagi taraqqiyoti uchun, farzandlarini, oilasini yoki o'zini shaxsiy taraqqiyoti uchun qanday imkoniyatlar berilayotganligini shunday konstitutsiyani o'zida ko'rilib turishi kerak degan g'oyani ilgari suryaptilar. Muloqotimiz asnosida xalqimizga juda ko'p fikrlaringizni yetkazmoqchiman, juda ko'p qarashlaringizni, tahlillaringizni yetkazmoqchimanki, umuman O'zbekiston ijtimoiy davlat sari degan bir tushunchani davlatimiz rahbari ilgari surdilarda. Bu tushuncha zamirida qanday bir muhim islohotlar yotadi? Shu paytgacha bir amalga oshirilgan islohotlarning qanday bir yorqin jihatlarini bugun tomoshabinlarimizga tushuntirib bera olamiz? Umuman konstitutsion jarayonlarda e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bilasiz, o'sha Fransiya yoki Amerika Qo'shma Shtatlari yoki ana shu konstitutsion davlatlar tuzilgan jarayonlarda asosiy konstitutsiyani o'zini so'zli ma'nosi bu konstruksiya, ya'ni tarkib degan ma'no. Davlatni tarkibi nimadan iborat? Uni siyosiy qurilishi nimadan iborat? Ya'ni uni territoriyasi, hududi, uni hududiy bo'linishi, uni boshqarish jarayonlari shunga atalgan boshida. Endi vaqt o'tishi bilan shunday jarayonlar yuzaga keldiki, konstitutsiyaga o'zgarishlar kiritish
qator etaplardan iborat. Birinchi faqat davlat qurilishinigina belgilab qo'yilgan bo'lsa, keyinchalik jamiyatda haliga aytganingiz ijtimoiy masalalar, ijtimoiy muammolar kelib chiqqandan keyin qator ijtimoiy masalalar konstitutsiyaga kiritilgan. Jumladan Amerika Qo'shma Shtatlarining konstitutsiyasiga ham, Fransiya davlatining yoki Angliya davlatining konstitutsiyalariga ham bu narsalar kiritib borilgan. Keyingi masala hozir mana nodavlat, notijorat tashkilotlari masalasi ham hozir eng katta o'ringa chiqdi. Avval faqat davlat tarkibi, strukturasi konstitutsiyaga kiritilgan bo'lsa, endi nodavlat, notijorat tashkilotlarini o'rni ham konstitutsiyada o'zini ifodasini keng topib boryapti. Bu haliga aytganimiz ijtimoiy davlat. İctimai devletini tarkib topishini mezonlarini belgilab beruvchi bir hujjat sifatida bütün davlatlarda o'sha konstitutsiyalar amalga oshirilyapti. Xabaringiz bor, keyingi bo'lib ham axborot texnologiyalarining rivojlanishi, 4-chi texnik revolyutsiya davrida yashayapmiz deyilyapti. Bu jarayonlarning hammasi konstitutsiyada bir bosqichdan ikkinchi bosqichga, yangi bir formatsiyaga o'tish jarayonlarini boshlab berdi. O'sha jarayonlarda demak konstitutsiyani bu jarayonlarga moslashtirib borish talab etilyapti. Ijtimoiy masalalar bo'lsa, ana o'sha sog'liqni saqlash masalalari, birinchi navbatda ta'lim masalalari, nogironligi bo'lgan shaxslarni himoya qilish masalalari, ularni inklyuziv ta'lim olishini ta'minlash masalalari birinchi navbatdagi davlatni davlat qilib ushlab turadigan bir mezon sifatida, qadriyat sifatida qabul qilinib, demak har bitta davlatlarda o'zini hurmat qiladigan davlatlarda hammasida konstitutsiyada bu ijtimoiy yo'nalishlar keng o'rin olib boryapti. Rahmat Olijon Karimovich, davlatimiz rahbari yana bir fikrni bildirdilarki, nogironligi bo'lgan insonlar jamiyatning to'laqonli a'zolari degan tamoyil negizida ularning konstitutsiyaviy huquq va kafolatlarini belgilab qo'yish insoniy burchimizdir deb e'tirof etdilar. Bugun ana nogironligi bo'lgan shaxslarni bugun qay darajada bir kafolat huquqi kafolatlari ta'minlanyapti, qolaversa qanday imkoniyatlar yaratilyapti, qay darajada jamiyatimiz bir faol fuqarolari sifatida o'zlarini, iqtidorlarini, salohiyatlarini namoyish qilyapti. Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotini qonunchilik palatasida tashkil qilgan konferensiyasida ishtirok etdim tadbirida. O'sha yerda mutaxassislar, boshqalar qator fikrlarni ilgari surishdi. O'sha yerda ham jumladan deputatlar, bizning senatorlarimiz ham bir masalani ko'tarishdiki, konstitutsiyada umuman nogironlik masalasi yo'q. Endi to'g'ri, ijtimoiy himoya masalalari, boshqa masalalar ko'zda tutilganki, lekin jumladan u yerda nogironligi bo'lgan nogironlik assotsiatsiyasi, nogironlar jamiyati vakillari ham ishtirok etishdi. Ular ham o'zlarini fikrlarini ilgari surishdi. Mana jumladan ular ilgari surgan fikrlardan biri nimaga aytaylik deputatlar yoki senatorlar orasida nogironligi bo'lgan shaxslar ishtirok etmaslik kerak. Masalan, gender tenglik masalasi bo'yicha ayollar avval e'tibor berilmasdi, esingizda bo'lsa. Hozir endi e'tibor berilyapti davlat rahbarining tashabbuslari bilan ma'lum foizga yetkazish ilojini boricha ayollarning o'rnini senatorlar orasida ham, deputatlar orasida ham ko'paytirish masalasiga e'tibor berilyapti. Nimaga? Ayollar muammosini ular biladi. Xuddi shuningga o'xshash nogironligi bo'lgan shaxslarda ham muammolarini bevosita nogironligi bo'lgan odamlarning o'zlari ko'tarib chiqishligi albatta bu mana hozir rivojlangan davlatlarda parlamentlarga e'tibor bersak, albatta ma'lum foiz aytaylik nogironligi bo'lgan shaxslar ham deputat yoki senator sifatida faoliyat ko'rsatishadi. Shuning uchun mana shu masalalar ko'tarildi-da, shu yerda hozir konstitutsiyaga bu jarayonlar bo'yicha ma'lum o'zgarishlar kiritish ham maqsadga muvofiq ekanligi davlat rahbari tomonidan ilgari surildi. Konstitutsiyada ham shu nogironligi bo'lgan shaxslarni himoya qilish, ularni qo'llab-quvvatlash, ularni inklyuzivligini ta'minlash, ayniqsa ularni ana shu bemalol agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, aslida ularni inklyuzivligini ta'minlash ikki taraflama samara beradi. Birinchi tarafdan albatta bular haligi jamiyatdan chetga chiqib, qandaydir ularga maxsus maktablar, alohida uyda o'qishlar, boshqalar tashkil qilish to'g'riga ular sog'lom odamlar bilan ilojini boricha umumlashgan holda. Ikkinchi tarafdan eng katta bu ijtimoiy samarasi shundaki, sog'lom odamlar ularni ko'rgandan keyin o'zlari fikrlaydi. O'zlarini sog'lom ekanligini, mana bu nogiron, qaysidir darajada nogironligi bo'lgan odam kelib, shuncha bilim olishga harakat qilayotganda, yashashga harakat qilayotganda, intilayotgan jarayonida men sog'lommanku, men sog'lom odam nima narsalarga erishishim mumkin degan, demak, ijtimoiy samaraga olib keladi. Rahmatli mashhur shoirimiz O'tkir Hoshimovning bir jumlasi bor edi. Agar to'rt muchasi sog' odam baxtsizman desa, u haqiqatan ham baxtsiz deb. Paralimpiyada borib, qanaqangi ko'zi ko'rmaydigan qizlarimizni qanaqangi natijalarga erishayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Shuning uchun
Haligi masalalarda konstitutsiyada belgilab qo'yilishi, inklyuzivlikni belgilab qo'yilishi o'ylaymanki jamiyatga turli yo'nalishlarda katta samara keltirishga imkon beradi. Yana bir yo'nalishni bir e'tirof etmoqchi edimki, inson salomatligi. Demak, davlat rahbari ham inson salomatligi, millat hayotining davomiyligini ta'minlash, uning genofondini saqlash, barqaror milliy strategiyamizning muhim bir tarkibiy qismi sifatida e'tirof etdilarki, umuman mana shu jarayonda har bir inson malakali tibbiy xizmatdan foydalanish huquqiga ega degan bir alohida bir moddamiz bor. Lekin mana shu moddani kengaytirish bo'yicha ham davlatimiz rahbari taklif berdilar. Bu takliflar zamirida nimalar bor deb o'ylaysiz? Albatta, hozirgi konstitutsiyamiz xalqaro normalarga mos keladi. Juda katta o'ziga yarasha nima bor, lekin hozirgi jarayonlar, mana bu o'zgarish jarayonlari, yangilanish jarayonlari, ijtimoiy davlatni qurish jarayonlari bunga qator o'zgarishlar kiritish talab etyapti. Chunki faqat malakali tibbiy yordam olishga haqqi bor degan narsa bilan so'z bilan aytaylik, juda ko'p bu sog'liqni saqlashda yo'nalishlari borki, juda katta hajm bor bu yerda. Shuning uchun hozirgi konstitutsiyada buni sog'liqni saqlash masalalariga katta e'tibor berishligi, hali yuqorida ta'kidlab ketganingizdek, bu genofondni saqlab qolish, genofondimizni rivojlantirish. Chunki milliy genofondimizni saqlab, uni rivojlantirib bormaydigan bo'lsak, kasalliklar, mana hozir dunyoda bilasizmi, 1 milliard atrofida nogironligi bor shaxslar bor. Bu juda katta ko'rsatkich. Biz endi juda nima bilan gapiramiz, eng katta yirik urushlarda ham vafot qilgan yoki halok bo'lgan odamlarni hisoblasak, hozirgi nogironligi bo'lgan shaxslarga nisbatan juda ham kichkina qismni tashkil qiladi bu ko'rsatkichlar. Shuning uchun aytmoqchi bo'layotganimiz, biz e'tibor berishimiz kerak mana bu jihatga. U ana shu odamlarni ovqatlanishi, qanday ovqat bilan ovqatlanyapti, ularni ertaga turmush tarzi, ularni ham ijtimoiy, ham moddiy, ham ma'naviy dunyosi qayoqqa qarab ketyapti. Bularni hammasi ana shu tibbiy nuqtai nazardan, psixologik nuqtai nazardan, ularni moddiy, ma'naviy ta'minoti nuqtai nazardan konstitutsiyaga ma'lum bir o'zgarishlar, qo'shimchalar kiritishni talab qilyapti. Bu masalada ham davlat rahbari o'zlarining so'zlarida keng to'xtalib o'tdilar. Bolalarga tibbiy xizmat ko'rsatish, kam ta'minlanganlarga tibbiy xizmatlar ko'rsatish masalasi, pensioner, pensiya yoshidagilarga va hokazo qator, ayniqsa mana kuni kecha davlatimiz rahbarini ana shu gematologiya, bolalar gematologiyasi kasalliklari masalasidagi yoki onkologiya masalasidagi mana qator videoselektor yig'ilishlarda ham ko'ryapmiz, yoki tez tibbiy yordam yoki ana shu joylardagi birlamchi tibbiyot. Birlamchi tibbiyot bilasizmi? Masalan, rivojlangan davlatlarda, masalan, Germaniya davlatida shu yurakda ana shu tomirlariga stent qo'yish masalasi. Hatto poliklinika darajasida, ana shu birlamchi tibbiyot darajasida o'sha operatsiyalarni amalga oshirishyapti. Rahbariyatni qilayotgan e'tibori, tashabbusi bilan juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bu endi bu o'zgarishlarda ana shu birlamchi tibbiyot deymiz, tibbiy tez tibbiy yordam deymiz, onkologiya, onkogematologiya yo'nalishlaridagi bularni endi hammasini konstitutsiyada o'zini ifodasini topish kerak. O'zini ifodasini topib, bu kasalliklar bilan kasallanganlar yoki uni oldini olishga bo'lgan bizning xalqimizning vakillarini huquqlari konstitutsiyada o'zini ifodasini topib, kafolatlangan bo'lishligini talab etyapti. Rahmat katta. Keling endi o'sha bog'cha, maktab, oliy ta'lim va ilm-fan sohalarining ustuvor bir taraqqiy ettirishini konstitutsiyaviy darajada bir mustahkamlash masalasini ham ilgari surdilar davlatimiz rahbari. Bu mustahkamlanish qanday bir jarayonlarni tashkil qiladi? Umuman keyingi paytda mustahkamlanadigan qanday bir qadamlar tashlandi? Mana shunda ham hozir 41-chi moddaga e'tibor qaraydigan bo'lsak, hozirgi amaldagi konstitutsiyamizni 41-chi moddada faqat bitta jumla. Bitta jumladan iborat, unaqa ko'p katta ham emas. E'tibor bersangiz, boshqa moddalar katta-katta nimada, u yerda 41-chi moddada bitta jumla ketyapti. Demak, fuqarolar umumiy o'rta ta'lim olish huquqiga ega va davlat uni nazoratida degan jumla ketyapti. E'tibor beryapsizmi? Bu yerda faqat umumiy o'rta ta'lim haqida gap ketyapti. Uni ham o'rtasi yozilmayapti. Umumiy ta'lim haqida gap ketyapti-da. Buni natijasida boshqa yo'nalishlar chetda qolyapti. Endi hozirgi amalga oshirilayotgan, yana qaytarib aytmoqchiman, 5-6 yildagi bilasiz. Endi qaytarib yana jumlani aytaradigan bo'lsam, maktabgacha ta'limda 20-22% bilan qamrovimiz tushib ketgan edi. Hozir mana 70%ga yaqinlashtirilyapti, xabaringiz bor. Oliy ta'lim bilasiz, 8-9% atrofida edi. Hozir mana 30%dan oshyapmiz misol uchun. O'qituvchilarga toifalar berish, ularni oyligini oshirish masalalari va hokazo juda ko'p masalalar. Endi bularda hammasini albatta konstitutsiyada o'zini ifodasini topishi kerak. O'zini
muhrlashimiz kerak. Ana shundagina keyin orqaga qaytmaydigan jarayonga aylanadi. Orqaga qaytmaydigan. Nega? Nega deganda mana e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mustaqillikda birinchi yillarda 10 mingtadan ortiq maktabgacha ta'lim muassasalari bo'lgan. Davlat ta'lim muassasalari. U paytda xususiylar bo'lmagan bilasiz. 10 mingtadan ortiq. Davlat rahbarining tashabbuslari bilan 2016-yilda tahlillar qilganda 1.5 mingtaga tushib qolgan. Davlat rahbarining tashabbusi bilan bularda hammasi qaytarildi. Xususiy maktabgacha ta'lim muassasalari yoki davlat xususiy sheriklik asosidagi mana xabaringiz bor. Juda katta kreditlar, investitsiyalar berildi bu yo'nalishda. Vaholanki hali 10 mingtadan ortiq bog'cha bo'lgan paytda qancha edi bog'chaga boradigan bola? 1.5 mingtaga tushib qolgan paytda qanchaga oshib ketgan bog'chaga borish. Natijada qamrov juda ham ozayib ketgan edi. Mana 5 yil 6 yil ichida allaqancha bu yo'nalishda siljishlar qildik. Lekin shunga qaramasdan hali yana qator vazifalar oldimizda turibdi chunki 100% ga yetkazish kerak. 100% maktabgacha ta'limni qamrov. Nega endi bitta bola borish kerakdi, ikkinchi bola bora olmasligi kerak? Nimagaki qishlog'ida bog'cha yo'q deb. U qishlog'ida bog'cha yo'q deb hali bola bora olmasligini yoki bog'chada o'rin kamligini natijasida bora olmasligi natijasida uni butun umriga ta'sir qiladi endi. Chunki maktabga borganda uni darajasi boshqacha bo'ladi. Natijada u endi maktabga borganda ham darajasi boshqa bo'ladi. Bu oliy ta'limga ham ta'sirini qiladi. Shuning uchun haliga 100% ga yetkazish masalasi hozir qo'yilyapti. Maktab ta'limini nihoyatda samarasini, sifatini oshirish masalasi. Oliy ta'limda mana hozircha endi tanlov asosida deyapmiz. Tanlov asosida har bir fuqaro oliy ta'lim olish huquqiga ega degan fikrda ilgari surilyapti. Bu endi maqsad nima? Maqsad ana shu rivojlangan davlatlardagi kabi, mana Koreya davlatini, Germaniya davlatini qarasak, 90-95% aholisi oliy ma'lumotli. Nima bo'libdi? Oliy ma'lumotli odam qancha ko'p bo'lsa, shuncha uni saviyasi, jamiyatni darajasi yuqori bo'ladi. To'g'ri. Ilojini boricha har bitta fuqaroga istagancha, istagan oliy ta'limini olish imkoniyatlarini ham yaratilishligi hozir konstitutsiyaga kiritilib, muhrlab qo'yilishligi hozirgi konstitutsiyani o'zgarishlar kirishda asosiy mezonlardan biri bo'lib xizmat qilyapti. Davlatimiz rahbari yana ustozga bo'lgan bir hurmatni ham konstitutsiyaviy darajada bir mustahkamlab qo'yish taklifini bildirdilarki, bu jarayonlar nimalarni izohlaysiz endi? Xabaringiz bor, o'qituvchiga bo'lgan hurmat, e'tiborda misol uchun kamagan. Buni nimaga? Hammasi borib ko'proq moddiy ta'minotga, ularga bo'layotgan e'tiborga, ularni demak qilayotgan e'tiborni pasayganligini natijasi. Mana yig'ilishlardan birida davlat rahbari ta'kidlab ketdilarki, o'qituvchilarga bepul dam olish, bir yilda kamida bir marta, misol uchun sanatoriya lecheniyasi yoki dam olish nima joylarida davolanish, dam olishni davlat tomonidan amalga oshirish bo'yicha Vazirlar Mahkamasiga topshiriqlar berdilar. Bu demoqchi bo'layotganimiz, bularning hammasi ham demak, konstitutsiyada o'zini ifodasini topish kerak. O'qituvchilarga berilayotgan mana bu e'tiborlar, mana bu qilinayotgan imkoniyatlar haligi yuqorida aytganimizdek orqaga qaytmaydigan jarayonga aylanishligi uchun konstitutsiyada muhrlab qo'yilsa, aytib qo'yilsa, demak, o'sha o'qituvchi ham ertaga o'zini haq-huquqini talab qilib menga bunaqa misol uchun imkoniyatlarni berishlarini so'raymiz deb o'zini rahbariyatidan, kerak bo'lsa boshqa mutasaddilardan talab qilishga imkoniyat bo'ladi. Qolaversa ularda nafaqat huquqlari, undan tashqari vazifalari, o'quvchini daraja, o'qituvchini darajasi, uni toifalar olishligi, agar toifaga javob bermaydigan bo'lsa uni pastga tushirish masalalari. Bularda hammasi konstitutsiyada o'zini ifodasini topmaydigan bo'lsa, masalan, xabaringiz bor. Birinchi toifali o'qituvchi bilan, misol uchun, ikkinchi toifali o'qituvchi bilan oliy toifali o'qituvchini maoshi juda katta farq qiladi. Albatta ertaga u javob bermay qo'yadigan bo'lsa, o'zini ustida ishlamaydigan bo'lsa, demak toifasi pasaytiriladi. Bu pasaytirilishligi uchun bu qonunlarda o'zini ifodasini topgan bo'lish kerak. Haligi jarayon. Haligida keyin u o'qituvchi ham tizimda ishlayotgan vakil o'zini ustida mas'uliyat bilan ishlab, doimiy o'zini ustida ishlash orqali ta'lim sifatini oshirishga harakat qiladi. Alohida belgilab ketilyapti, kasbiy faoliyatiga, ya'ni o'qituvchining kasbiy faoliyatiga aralashmaslik, u yerdagi ularda majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik. Endi
Hali aytganimizda mana bilamiz o'zimiz 5-6 sinfdan boshlab dalada paxta terganmiz, o'qituvchilarimiz ham biz bilan birgalikda yoki tibbiyot xodimlari, hamshiralar, vrachlar ham birgalikda paxta terib, mana majburiy mehnat oddiy narsa edi. Mana endi rahbariyati tashabbusi bilan keyingi yillarda xabaringiz bor. Avvallari paxtaga hayda hammani deb olib chiqilgan bo'lsa, endi aksincha biz borib senatorlar, deputatlar kim paxtaga olib chiqqan bo'lsa, uni u hokimda, u hokim o'rinbosarini o'zini jazoladik. Nechta hokimlarda ishdan olib tashlandi, xabaringiz bor. Endi bu jarayonlarda hammasi, demak, konstitutsiyada o'zini ifodasini topgan bo'lish kerak. Hali endi keyin orqaga qaytmaydigan jarayonga aylanadi-da, bu keyin haqiqiy huquqiy normaga aylanib, ana shu o'qituvchini majburiy mehnatga jalb qilmaslik masalasi, uni kasbiga, ya'ni uni o'qitish darsiga kirib, mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdingiz. Maktabda direktori kirib olib o'qituvchini xohlagan paytda darsini buzib yoki bilim darajasini boshqa darajasini hurmat qilmaydigan holatlarni ko'rdik. Shuning uchun o'qituvchiga mustaqil agar sifatni ta'minlab, ilmini oshirib, darsini yaxshi o'tib, uni hurmatga sazovor bo'ladigan bo'lsa, unga oshiqcha kamsitish yoki uni ishiga aralashib ma'lum bir normalar belgilash masalalari hammasi konstitutsiyaga kirilishligi alohida ta'kidlab o'tildi. Davlatimiz rahbari bir to'rtta uzviy xalqani bir e'tirof etib o'tdilar. Bu xalqa qancha mustahkam bo'ladigan bo'lsa, taraqqiyotimiz shuncha bir tezlashish, shuncha bir ildamlashish kuzatilishini bir ta'kidlab o'tdilar. Bu xalqa bugun qay darajada bir mustahkamlanib boryapti? 2020 yildagi shu murabbiylar va o'qituvchilar kunida ta'kidlab ketganlar davlat rahbari 3-chi renessans poydevorini yaratish masalasini. 3-chi renessans bilasiz, mana shu avlodlarimizni mana shu zaminda yaralgan ikkita renessans. Endi bu Yevropa renessansi deymiz, bular endi asosan keyingi bizdan keyingi ikkita renessansimizdan keyingi jarayon. Bizi o'sha Temuriylar zamoni deymizmi, Farobiylar zamoni deymizmi, o'sha zamonlarda yaralgan ana shu renessansda endi davlat katta rejalar qo'yilmasa, millat oldinga harakat qilmaydi. Uni oldinga harakat qilib, oldinga intilishini rag'batlantirish uchun davlat tomonidan juda katta rag'batlantiruvchi omillar, rag'batlantiruvchi g'oyalar ilgari surilishi kerak. Shulardan biri bu 3-chi renessans poydevorini yaratish. Demak, 3-chi renessansni poydevorini davlat rahbari o'sha kunlar, o'sha paytlarda ta'kidlab ketganlar. Demak, 4 ta uzviy halqadan: bog'cha, maktabgacha ta'lim, ya'ni maktab ta'limi, oliy ta'lim va oliy ta'limdan keyingi ilmiy tadqiqotlar, ilmiy jarayonlar bilan shug'ullanishi jarayonlarini o'zida qamrab oladigan qonuniyatlarni, qonunlarda demak, konstitutsiyaga kiritishimiz lozimligi ta'kidlangan qayta-qayta. Bu nimani beradi? Bu albatta jamiyatda uyg'unlikni, barqaror o'sishni ta'minlab beruvchi bir omil bo'lib xizmat qiladi. Nega? Nega deganda e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, agar bolani maktabgacha ta'limga qamrab olinsa, masalan, 3 yoshdan boshlab, u maktabga borsa, aytaylik 7 yoshdan, u oliy ta'limga borsa yoki professional ta'limga borsa, ana shu 17-18 yoshdan yoki oliy ta'limda aytaylik 22-23 yoshida bitirib, undan keyin magistratura, yana 2 yil, 3 yil bo'ladi deymiz, 25 yoshda degan bo'lsak, undan keyin u albatta endi kunduzgi emas, sirtqi bo'lishi mumkin, dual bo'lishi mumkin, masofaviy ko'rinishda bo'lsin, o'sha ilmiy tadqiqot, ya'ni oliy ta'limdan keyingi o'qish jarayonlari bilan, ilmiy tadqiqot jarayonlari bilan, ya'ni PhD, DSc jarayonlarida, ya'ni 3 yildan ta'minlaydigan bo'lsak, buni orasida endi albatta u ham ishlaydi, ham kasb oladi, ham uylanadi yoki turmushga chiqadi, ham farzand ko'radi. Bu qarabsizki, boshi 33-34 yoshga boradi. Ya'ni ilmiy bu nafaqat ijtimoiy masalalarni yechishimizga, ya'ni bolani barkamol o'sib borish jarayonlarini ta'minlashimizga qolaversa, bu juda katta iqtisodiy samara keltiradi. Chunki ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanadi. U tinimsiz ishlaydi, o'zini ustida ishlaydi. Hammasi o'z-o'zidan uyushgan yoshlar toifasiga kiradi. Bilim jarayoniga mana shu 4 ta uzviy halqa bilan qamrab olinishligi bu bolalarda, yoshlarda, avlodda, umuman millatda bitta maqsad sari millatni rivojlantirish yo'nalishiga xizmat qiluvchi bir manba bo'lib xizmat qiladi. Bu o'z-o'zidan ana shu kelgusida 3-chi renessans poydevorini yaratishga fundament bo'lib xizmat qiladi.
Olcay Karimovich, juda ko'plab bir takliflar ilgari surilyapti bugun. Fuqarolarimizdan takliflar kelib tushyapti. Muloqotlar asnosida bular umumlashtirilyapti. Umuman konstitutsiyaviy komissiya faoliyatining bir navbatdagi bosqichlari haqida bir tushuncha bersangiz, mana shu har bir takliflar ham konstitutsiyaga bugun qay darajada bir singdiriladi yoki bo'lmasa qanday bir yana qo'shimcha analog ishlab chiqiladi. Davlat rahbari o'sha yig'ilishda aytdilar, 48 mingdan ortiq taklif tavsiyalar kelib tushdi deb. Kuni kecha biz qonunchilik palatasida bo'lgan yuqorida aytgan tadbirimizda ta'kidlanyaptiki, 55 ming 56 mingdan 60 mingga qarab ketyapti takliflar. Demak, mabobo davlat rahbari o'tkazgan yig'ilishdan keyin keskin bu taklif tavsiyalarining miqdori yana ham oshib boryapti. Endi o'sha yerda majlisda biz raisimiz, Oliy Majlis Senatining raisi ta'kidlab ketdilarki, bu berilayotgan takliflarni ham hammasini imkoniyat darajasida konstitutsiyaga kiritilyapti, kiritiladi. Lekin endi hozir 60 mingtaga borib qolgan hamma taklifdan ketish imkoniyati yo'qki, lekin boshqa takliflarda ham birortasi e'tibordan chetda qolmasligini taklif qildilar. Shu yerda davlat rahbari ham qo'llab-quvvatladilar. Demak, bu takliflarda hammasi o'zini tegishliligi bo'yicha boshqa qonunlarga kiritilishligi. Chunki har bitta inson berayotgan taklifi albatta bularda juda ko'pchiligi takrorlashlari bor, bir-biriga o'xshashlari bor. Bularda hammasi umumlashtiriladi, guruhlashtiriladi va tegishliligi bo'yicha konstitutsiyaga kiritilib, kiritilmagani albatta o'zini yo'nalishi bo'yicha qabul qilingan boshqa qonunlarga juda katta o'zgarishlarni kiritishni talab qiladi. Albatta bu parlamentdan, qonunchilik palatasidan ham, senatdan ham bu yangi konstitutsiya referendumdan keyin tasdiqlangandan keyin, demak, juda katta hajmdagi ishlarda hozir amalda bo'lgan qonunlarda ham juda katta hajmda yangiliklar, qo'shimchalar mana bu berilgan takliflarni kiritishni talab etadi deb o'ylayman. Rahmat Olijon Karimovich. O'ylaymizki, tomoshabinlarimiz ham o'zlarining takliflari qay darajada bir inobatga olinishini, qay darajada xohish irodasi bugun davlat tomonidan qondirilishini bugun tushunib yetyapti, anglab yetyapti. Qolaversa bu tushunish, bu anglash ularni bir faollikka chorlayapti, daxldorlikka chorlayapti. Aynan mana shunday bir ma'lumotlar bilan bugun dasturimizda ishtirok etganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga xush kelibsiz deb qolaman. Salomat bo'ling. Rahmat. O'zbekiston 24 telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Voqealar rivojini bizda tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.